Yengi yıl oldu, yengi yengi zor yengiliklerimiz var sizlere. Çakma yıl 3000 brendiga tegishli bo'lgan refrijeratorlarimiz, ya'ni xalodilniklarimiz ham harakatdan kirishni boshladi. Kalbasa, go'sht mahsulotlari ishlab chiqaradigan va katta-katta supermarketlarimiz asosan buyurtma berishadi. -35, -40 gradusga mo'ljallangan. Uzunligi 9 metr. Yon tomonida ko'tarib tushiradigan upravleniyamiz bor, monitori bor, kichkina zadniy kamera, ya'ni orqani ko'radigan. Hamma kutgan texnikalarimiz yetib keldi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasini kuzatuvchilari va obunachilari. Yangi yil oldi, yangi zo'r yangiliklarimiz bor sizlarga. Mana Chakma L3000 brendiga tegishli bo'lgan refrijeratorlarimiz, ya'ni xalodilniklarimiz ham harakatdan kirishni boshladi. Bu xalodilnigimizni ichini ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli qilib obshivka qilingan. Xalodilniklarimiz o'rnatilgan. Adashmasam bir -35, -40 gradusga mo'ljallangan. 18 tonna yuk ko'taradi. 2 moslik. Uzunligi 9 metr. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Bu texnikamizni ko'proq asosan molochni produktlar ishlab chiqaradigan, kalbasa, go'sht mahsulotlari ishlab chiqaradigan va katta-katta supermarketlarimiz asosan buyurtma berishadi. Bu texnikamiz ham maxsus buyurtma asosida kelgan. Kimga shunaqa texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar, buni to'lov usullari, yetkazib berish muddati va kreditmi, leasingmi, qanaqa usulda to'lov qilsa bo'ladi, barcha-barchasini sotuv menejerlarimiz to'liq ma'lumot berishadi. Endi texnikamizni tashqi qismini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, mana endi texnikamizni tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, bu o'zimizni shu har doimgi 9 metrli furgonimizga o'xshaydi. Tashqi qismi mana bu yon tomonida ko'tarib tushiradigan upravleniyamiz bor, bemalol yonidan boshqarsa bo'ladi. 2 mosli texnikamizni resorlari ham ancha qalin va bunda orasida ko'rsanglar bo'ladi, ramalarning orasiga rezina qo'yilgan, qalin rezinadan qo'yilgan. Xo'p, kabina qismiga keladigan bo'lsak, Chakma L3000 kabinasi. Kabinasida deyarli katta o'zgarish yo'q va asosiy o'zgarishi bu yerda ichida hozir alohida kadrda ko'rsatamiz. Monitori bor, kichkina zadniy kamera, ya'ni orqani ko'radigan va xalodilnigimizni gradusini boshqaradigan kichkina tabloyimiz bor. Kabina qismiga keladigan bo'lsak, kabinamiz deyarli o'zgarmagan. Chakma L3000 kabinasi. Xo'p, stiklopodyomliklarimiz, center zamok, bakovoy oynalarni boshqaradigan upravleniyamiz bor. Xo'p, bitta o'zgarish, mana bu yoqqa monitor tablo qo'yilgan. Bu ya'ni zadniy kameraning orqani ko'rish uchun va bu yerda kichkina moslamamiz bor. Bu ya'ni xalodilnikni gradusini ko'rib ketishga, ya'ni gradusini to'g'irlab ketsanglar bo'ladi bu yerda. Bir spanlili ko'rib turganingizdek, scores qismiga keladigan bo'lsak, 8 tali, 4 ta pavishinli, 4 ta panijinli. Deyarli unaqa katta o'zgarish yo'q.